Asqar Mahmuddir Alisher o'g'li. 1998-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. O'qiyapsiz? O'qiyman. Qayerda o'qiyapsiz? 2-chi Toshkent yuridik kollejida. Bitirdingizmi? Bitirgansiz, diplomlaringiz bor. Shu Bodomzorda GAI to'xtatgan. GAI'dan qochaman deb, shu anaqaga chiqib ketib, yo'lga Kobalt orqamdan olgan. Keyin shu anaqaga kirib ketganman. Uyga anaqa sigir traktoriga. Bo'lda boshqa hech kim urmagansizlar? U odam urilgan anaqa ko'rmagan bo'lardim. Ko'rmagansiz? Yo'q. Kelgan shu kuni ertasi kuni eshitganman. Mazkur holat yuzasidan 2016-yil 23-mart kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi va 117-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilgan. Jinoyat ishi bo'yicha olib borilgan dastlabki tergov harakatlari davomida mazkur Captiva rusumli avtoulovni haydovchi 1998-yilda tug'ilgan Asqar Mahmuddir Alisher o'g'li boshqarganligi aniqlangan. Lekin dastlab tergov davrida Asqar Mahmuddir Alisher o'g'li dastlab tergov organlarini yashiringanligi sababli unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan edi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ayblanuvchi Asqar Mahmuddir Alisher o'g'li 2017-yil oktyabr oyida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarma jinoyat qidiruv boshqarmasi va Uchtepa tuman ichki ishlar boshqarma jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan hamkorlikda olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida qo'lga olindi. Oradan deyarli 2 yil vaqt o'tib bu vaqt orasida qayerda edingiz? Shu anaqa dedim, opacham uylarda. Yo'da bu yo'da onamnikida yashab yurdim, o'rtoqlarnikida. Otangiz bormi? Men borlar. Nega uyga kelmayapsan deyishdimi? Yo'q, uydagilarga telefon qilmas edim, aloqa ham qilmas edim. Opachamgina bilan gaplashib turardim. Opacham bilan pochchama borib yashashmoqchi bo'ldi. Men qochib ketdim. Dastlab tergov davomida aniqlanishicha, Davlat raqami belgisi 01549 HDA bo'lgan Captiva rusumli avtoulov aslida New Max Business MCJ tomonidan fuqaro 1994-yilga tug'ilgan Ganiyev Nodir Xo'ja Rahim o'g'liga 2016-yil 20-mart kuni 04/16 sonli ijara shartnomasi asosida ijaraga berilganligi. Ayblanuvchi Asqar Mahmuddir Alisher o'g'li esa o'zining tanishi Ganiyev Nodir Xo'ja Rahim o'g'lidan mazkur avtoulovni olib qochib ketganligi aniqlangan. Bu Captiva avtomashinasi kimga tegishli? Men mahallada o'kamga tegishli edi, anaqadan firmadan arendaga olgan uni. Bir kun, ikki kunga haydashga. Sizni aynan o'sha avtomashinani boshqarish huquqini beruvchi to'liq hujjatlaringiz bo'lgan? Hujjatim yo'q, bo'lmagan. Haydovchilik guvohnomangiz? Guvohnomam yo'q. Nimaga unda avtomashinani boshqardingiz? Shu qiziq qilib haydadim. Nimaga? Mumkinmasligini bilmasmidingiz? Bilardim. Bilardingiz-a, ana kim unda? Mana o'zingiz yuridik kollej bitirgan ekansiz, demak, qonunlarni o'zlashtirgansiz, to'g'rimi? Nimaga unda avtomashinani boshqarib yurdingiz? Shu qiziqib yoshlar. Qiziqib o'sha haydashni kaptirdim. Nima uchun yo'l patrul xizmati xodimi sizni to'xtatganda to'xtamadingiz? Endi qo'rqib mashinani shtrafnoyga tiqib qo'ysa keyin anaqa bo'ladi, o'kam oldida. Pul anaqa shtrafdan olib chiqish kerak, o'shani to'lamay deb qochdi. Ayrim ertangi kunini ko'ra bilmagan farzandini erkalatgan ota yoki onalar bola voyaga yetmay turib mashina haydashni o'rgatadilar. Aynan mashina haydashni, boshqarishni emas. Chunki avtomobil boshqarishni mukammal egallagan shaxs faqat o't oldirib yo'lga chiqishni emas, balki har bir haydovchi bilishi shart bo'lgan talab qoidalarni mukammal egallagan bo'lishi lozim. Ota-onaga zavq bag'ishlagan bu turdagi go'yoki o'quv mashg'ulotlari kun kelib ko'pkina balolar ularga yo'l ochishi mumkinligi esa ularning xayollariga ham kelmaydi. Bunday munosabat esa ko'p hollarda salbiy ta'sirini ko'rsatib, bola voyaga yetmay turib, o'ziga ortiqcha ishonganlik oqibatida ota-onasining mashinasini ruxsatsiz va albatta tegishli hujjatlarsiz haydab chiqib ketishga urinadi. Uning ongida o'rnatilgan tartib-qoidalarga, cheklovlarga amal qilmasa ham bo'lar ekan degan noto'g'ri fikr shakllanib qoladi. Siz muqaddam sudlanganmisiz? Nechi marta? 2 marta. Qanaqa jinoyatni qilgansiz? Shu bittasini telefonni olib qo'yganmi? Ikkinchisida ham shunaqa bo'lgan.
Bundan tashqari, dastlab tergov davomida aniqlanishicha, ayblanuvchi Asqar Mahmudto'g'ri Alisher o'g'li Toshkent shahar ishlar bosh boshqarmasi huzurida tergov boshqarmasi tomonidan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan bo'lishiga qaramay, o'zining jinoyat harakatlarini davom ettirib, 2017-yil 17-may kuni taxminan soat 23:00 da o'zining jinoyat sheriklari, ya'ni 1999-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan Toshmuhammedov Doniyor Olimjon o'g'li, 1998-yilda tug'ilgan Abdumannov Ilhomjon Abduqodir o'g'li, 1998-yilda tug'ilgan Ashirov Munisa Tohir qizi va 1999-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan Ashirov va Maftun Tohir qizlar bilan oldindan bir guruhga birlashib, o'zganing mulkini bosqinchilik yo'li bilan qo'lga kiritish maqsadida 2017-yil 17-may kuni taxminan soat 1:00 da Toshkent shahri Yunusobod tumani 8-manzilda joylashgan Sezam kafesi qarshisida fuqaro 1991-yil tug'ilgan Abrorov Abduvohid Abduvosiq o'g'liniga hujum qilib, mol-mulkini bosqinchi yo'li bilan egallab, voqea joyidan yashirinishgan. Aynan shu yo'l transport hodisasini sodir etib, qochib yurgan paytingizda boshqa jinoyatga qo'l urganingizmi? Bir anaqa bo'ldi, endi ko'chada og'aynlarim bilan. Bittasini urib pulini olib qo'ydi. Nimaga? Endi shunda anaqa bo'lganimda muhtojlik bo'ldi. Ko'chada yurganimda o'rtoqlarim bilan ikkita Doniyor Ilhom degan shu Yunusobodda bitta bolani urib pulini olib qo'ydi. U og'aynilaringiz bilisharmidi sizni qochib yurganingizni? Yo'q. Hech kim bilmagan. Aytmaganmi? Aytmagan o'g'li. Qanaqasi? Yo, amakim uyda turardim bu paytda. Amakingizdan bilganlar, sizni qochib bekinib yurganingizni amakingizdan bilganlar, to'g'rimi? Farzand kamoliga umid bog'lagan har bir ota-ona, ayniqsa farzandining o'smirlik davrida juda hushyor bo'lishlari kerak. Bezori bola emas, balki bekorchi bola xavfli deb bejiz aytishmaydi. Sababi bekorchi bolaning xayoliga ko'proq zararli ishlar bilan shug'ullanish, yomon odatlarni o'zlashtirish keladi. Aynan shu davrda ota-onaning e'tiboridan chetda qolgan bola o'zini kattalardek his qila boshlaydi. Nazoratsiz qolgan o'zi xon, ko'lankasi maydon bunday o'smirlar tengdoshlarining e'tiborini zo'ravonlik, zararli illatlar bilan tortishga harakat qiladilar. Ba'zida esa inson taqdirini butkul chappasiga aylantirib yuboradigan, jinoyat ko'chasining kaltini ochadigan daqiqalarni shu davrda yo'l qo'yilgan birgina xato bilan bog'lash mumkin. Nima uchun o'sha yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda mashinadan tushib, o'sha yerga yordam ko'rsatmadingiz? Shok holatda bo'ldim, yosh bo'lganim sababli qo'rqib ketganim, bilmayman. Shunda qochib ketdim qo'rqqanimdan. U odam trotuardan kelyapti deyishdi. Kelayotgan ekan deyishdi menga. Anaqada eshitganimda men katta yo'ldan kelib o'sha rishotkan ichiga kirib ketganman, sug'urib urganimda mashina anaqa bo'lib ketgan. Silkinib shu urilganda shu holatiga tushib qoldim. Xo'p, shu holatiga tushdingiz, mashinadan tushdingiz, nima qildingiz? Tushib qochdim. Qayerga qochdingiz? O'sha mahallaga chiqib ketdim katta yo'lga. Katta yo'lga chiqib, katta yo'ldan qayerga qarab yurdingiz? Shu taksida uyga ketdim. Uyga bordingiz, uyga yetdingizmi? Yo'q, uyga yetganim yo'q. Jinoyat ishi bo'yicha olib borilgan dastlabki tergov harakatlari davomida ayblanuvchi Asqar Mahmudto'g'ri Alisher o'g'liga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi, ya'ni transport vositasini olib qochish, Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi, ya'ni transport vositalari harakat xavfsizligi qoidalarini buzish odam o'limiga sabab bo'lganligi, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 117-moddasi 2-qismi, ya'ni xavf ostida qoldirish, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 2-qismi B bandi, ya'ni bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirib sodir etilgan bosqinchilik jinoyatlari bilan ayblov e'lon qilingan. Ayol o'lganini keyin qachon eshitdingiz? Uni keyin bir choyladan keyin internetdan ko'rdim. Ko'rdim. Ungacha bilmadim. Keyin bilganingizdan keyin nima qildingiz? Bilganimdan keyin shifoxonaga kelganman. Tog'am men sababli o'lib ketyapti. Vijdonim qiynalyapti. Qilgan ishimdan pushaymonman. Umr
oqar daryo kabi. Quvonchli, baxtga to'la damlar bir zumda o'tadi, ketadi. Lekin hayotning shunday daqiqalari ham mavjudki, har soniyasi yillarga, oylarga, asrlarga tengdek tuyuladi. Ayniqsa, panjara ortidan yorug' dunyoni kuzatish inson bolasi uchun juda og'ir, lekin odamzod qiziq. Hayotning ortga qaytmas, har daqiqasi qadrli damlarini behudaga sarflaydi, jinoyatga qo'l uradi. Qo'llariga kishan urilishiga sabab bo'luvchi qilg'iliklarni